cennet seni onenni oyağı ostida. Resul onu hadisledi. Cennet soruyordu. Cennet kayırdeligini iti yaptılar. Sen, cennet seni onenni oyağı ostida. Ahir bu sözünü tagiga yetersen, avvalo onenni razı etersen dediler. Onenge kıl, onenge kıl, onenge kıl, sonra otenge kıl dediler. Akamiz yok ekan ha? Ha, bir ketib qolib shekilli ish bilan. O'g'lingizni o'zining dil so'zlarini ijro qilib beramiz. Yaratganga beadash kuni payzga to'lib o'tmoqda. Yuragida beminnat mehr, uyda meni onam kutmoqda. Kelar mudi yo'limga qarab sovib olgan choyni yangilab dasturxonga isitina boram uyda meni onam kutmoqda dard yoniga borma iltimos mehr beray qilay nazar sunga bitta men kerak xolos uyda meni onam kutmoqda yashnab turgan bog'dalamni usiz topolmayman yo'limni tirikchilik hoyvor qo'limni uyda meni onam kutmoqda yaratganga beadash kuni payzga to'lib o'tmoqda yuragida beminnat mehr uyda meni onam kutmoqda uyda meni onam kutmoqda Allohumma solli ala sayyidina Muhammad محمد النبي المليح صاحب المقام الأعلى اللهم شغل ميانتن جلال صابوسن بشلار أمام بسن جلال الله أمام بسن هدوائم هميش إشلار دا أمادن بيرسن هدوائم يولارنا أچك Musofirda yurtlarda yurib Allohim hamisha boshlarini omon qilsin. Umrlarini uzoq qilsin, tan jonini sog' qilsin. Allohim sizlarni ham tan joninglar sog' bo'lsin. Hamisha ishlaringizga omad bo'lsin. Qadamlaringizga Xudoim hamisha baraka bersin. Kirib kelgan yangi yilimiz hammamizga omadli, baxtli, saodatli yil bo'lsin. Allohim musofir yurtda yurgan o'g'limga tan joni sog' bo'lsin, boshlari omon bo'lsin. Hamisha o'ylagan o'ylariga, maqsadlariga yetkizsin doim. Umrlari uzoq bo'lsin. Bag'ringizga boshimni qo'yay onam.
oyoqlaringizni yuvay onam, duolaringizni olay onam, jannatim onam. Bag'ringizga boshimni qo'yay onam, oyoqlaringizni yuvay onam, boshginamga omon